kiyemme. Bari bir sorundor o'rlar uchun kurashayotganligini, grant klublardan biri ekanligini hisoblaydigan bo'lsak, yuqoridagi to'rtlik haqida gaplashganmiz. Intiladi bu. Lekin buni KMK bunga yo'l qo'yadimi yo'qmi, buni uchrashuv ko'rsatib beradi. Har narsa deyish mumkin. Turning oldingi turda Suriyonani mag'lub etdi, Rahimjon Karim tangasini tashladi, sardorlar esa tangani ikki tarafidagi kelishib olgan, tanlab olgan. Tursunovni omadi kuldi. Qurada u maydonni tanladi. Edi 4-2-3-1 taktik sxema Fosimov. Ruben Sanchez ham jarohat olgandi. U qadar ham jiddiy emas. Martinga yetkazildi. Martin hozir oxirgi kurash olib bordi. To'pni esa OKMK saqlab qoldi. O'zida Qosimovdan zarba xavfli ozgina noaniq. Mirjamol hozir zo'r tepdi. Bizga Mirjaxon nimagadir namoyish etilyapti. Aslida Mirjamol Qosimov mana u ko'rsatilyapti. U zarba berdi. Yana bir marta ko'ramiz. Mana shu holatni to'g'ridan to'g'ri zarba. Chamasi 20 ishlar boshlandi va bu ishlar shunchaki qolib ketmaydi. Klub faoliyatini yakunlamaydi. Davom ettiradi. Vaqtda klub rahbariyati bir necha bor aytib o'tdi. Ko'pchilik o'sha tasdiqlanmagan uzun quloq gaplar juda ko'p tarqaldi. Turon klubi atrofida metrishi o'zbek futboliga yaxshi bir saviyali yosh o'yinchilarni iqtidorlarini va gol o'sha jamoa hozir super gol urdi. Turon gol urdi. Hisobda oldinga chiqib oldi. Mana zarbani qarang, zarbani. Chap oyoqda e'tibor bering. Rustamxon Azimov mana shu tarzda to'pni darvozaga yo'lladi. Mükemmel. İcroga e'tibor bering. U bor hozir bilasizmi u nima qildi? Aslida lekin hozirgi yurish, hozir startdagi gol hammasini o'zgartirdi. Ana endi maydon egalari jarima zarbasini amalga oshiradi. Ko'ramiz. Diqqat bilan vaziyatni kuzatamiz do'stlar. Yuqoridan to'p oshirildi. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Orqaroqqa to'p qaytdi. Darvozabon chiqarib yuboryapti. Rahimjon Davronov bugun sardorlik bog'ichida tushgan, Muxtorov yo'qligi sabab jamoada asosiy yillardan biri. Komilovga to'p keldi. U yuqoridan ko'tardi. Ikkinchi qavatda himoyachilar yaxshi o'ynadi. To'p hali butunlay bartaraf etilgani yo'q. Qiyos paydo bo'ldi. U ham ko'tardi. Sanjar zarba pozitsiyasida edi. To'pni to'g'rilay olmadi o'ziga. To'p qochib ketganligini ko'rdingiz. Maydonni notekis demagan bo'lardim, lekin baribir yerga sakrashdi. To'pni qanaqa aylanib kelishga endi. A, to'pni gavdasi bilan to'xtatib olganda sal o'z Aziz Xolmurodov. Keyin bu xabar chiqdi va bir narsa Botralini men iqtidorga shubha qilmayman. Bizga terma jamoaga muntazam jalb etib kelinadigan darvozabonlardan biri sifatida aytmagan bo'lardik. 1-1mi? Mirjaxon darvoza tomon zarba berdi. Nonov ketdi ozgina. Yaxshi kirib bordi, lekin OKMK vakillari mavzuni yakunlab qo'yaman. Botral yaxshi saviyadagi darvozabon, lekin o'sha kuni butun OKMKni kuni emasdi va Botralni ham kuni emasdi. Juda chiroyli gollar o'tkazib yubordi u. To'g'risini tan olib aytish kerak. Shuni shartlash degandim. Yaxshi bo'ldi. O'sha kuni butun jamoani olmadi. Bilmadi. OKMK kuni emasdi. Hammaga bitta. Dilshod Ahmadaliyev to'pni ortga tashladi. Xato qildi va mana bu o'tib ketishni ko'ryapsiz. Katta tezlik. Azimov bo'sh kirib borildi. 1-1. Penaltimi? Menimcha ham. Yo'q dedi hakam. VAR ko'radi. Endi VAR qanday tezlik olyapti? Denisi bordi. To'pol o'ynamadi. Mana. Yo, bu bilmadi. Nima bo'ldi? Penalti belgiladi. Biz
kutamiz takror lavhani hamkasblarimizdan. Qo'lga to'p tegdi deb baholayapti hakam va penalti belgilayapti Turon darvozasiga. Turon vakillariga bu yoqmadi. Ahmadaliyev yuqoridan ko'tardi. İkinci rakamdaki futbolcu Keniken. Demek penalti Giyosov zarba gol barubar hisob tenglashdi. Xurshid topni darvozagini darvozabondan va Giyosov gol zarbadan unumli foydalandi. Cho'chib ketdik. Hakam nahotki o'sha boyagi jarima maydonchasidagi qo'pollik uchun endi VAR. U topni sherigiga aniq uzatdi qanotdan hujum Ahmadaliyev zo'r qilib bordi va hozir uning top uzatishi ichkariga Boakining harakati himoyachi urib topni qaytardi. Qizil qum Andijon o'yini bor ertaga Navoiyda. Qizil qum ligada qolish uchun o'ynayaptimi? 6 tashkiliy bahslar uchun. Andijon o'tgan turda hakimga boy berdi. Undan oldin esa hammani diqqat markazida edi. Yana bir bor markazda bo'lishga hammani kerak bo'lsa himoyada o'ynadi. Kerak paytda golni urib ketdi, omadli ham bo'ldi. Buni kishilar yutadi deydi-ku. Kuchlilarga omad keladi deydi. Xullas Nasaf hozir Paxtakor uyiga ham juda zo'r kayfiyatda kelyapti. Oxirgi turgacha chempionat uchun, chempionlik uchun kurashni yuqorida ustida ushlab turadigan jamoaga aylanyapti va 2 bir. Ermatov gol urdi. Comeback OKMK'dan. Tajribali jamoa baribir. Hozir jamoa gol urib ketdi standartdan keyin. Ermatov bo'sh qoldirildi va u gol urdi. Endi murabbiyning topqirligi ham bu yerda kelib chiqaveradi hammasi. Mirjahon Mirahmadov zaxiraga olindi. Ermatov tushdi uning o'rniga birinchi taymni o'zida va Ermatov gol urib ketdi. Qoyil. Qosimovga berdi. Boshqacha ta'rif yo'q. Jalol Qosimovning topqirligi. Shaxmatchi yurish, o'zgarish va mana jarima maydonchasiga Qosimov to'pni yetkazib beryapti. Nargi tarafdan Xurshid Qiyosov qaytaryapti va Ermatov mana shu tarzda boshi bilan to'pni darvozaga to'g'rilayapti. Murat Ermatov. Murat emas, Murat. Shunday yozilgan qaydnomada yosh futbolchi hisobni o'zgartirdi. Kuber Turon zo'r taym o'tkazdi. Mana sen urmasang senga urishadi. Futboldagi yovuz juda yovuz naql yana o'z so'zini aytyapti. Ya'ni o'sha naql bugun ham to'pni tashlamadi. Imkoniyati paydo bo'lyapti Denisov. Foyda buzdi va hozir mehmonlarda imkoniyat yuzaga kelyapti. Shohmalik Komilov erkinroq o'ynab aldab o'tmoqchi bo'ldi va kartochka oldi Denisov. Denisov uncha-munchaga ogohlantirilmaydigan futbolchilar toifasiga kiradi. Qarab ko'rish kerak, mavsumda nechinchi kartochkasi uni mana oyoq qo'ygan o'ynagan ekan. Hakam to'g'ri qarorga keldi. Hozir Rahimbek Karimov yaxshi joy oxirigacha kurashib to'pni jamoasi saqlab qoldi. Jarima maydonchasiga uzatdi. Giyosov zarba. Hop. Turonda hozir Abu Bakr Ashurov zo'r o'ynadi. O'sha men maktab o'tgan himoyachi hozir ham turib berdi. Menimcha jamoa ichki musobaqalarga e'tibor qaratyapti. Kubok finaliga bezgi chiqmadi va yana bir narsaga e'tibor qaratib o'tish lozim. Bu yerda standartni kuzatamiz. Line ochkolar 42. Muhim bilan farq bittigacha qisqaradi. Lekin hali Olimpik 11-chi o'rinni egallab turibdi. 22 ochko to'plagan. Qizilqum 12-chi pog'onada bormoqda. 19 ochko jamladi bu jamoa. Yo'q, hakam hushtak chaldi. 95 daqiqa o'ynashga imkon berdi.
Olmaliq shahrida o'tgan OKMK va Turon bahsida 2-1 hisobida maydon egalari g'alaba qozondi. Mehmonlardan Ustunxon Azimov gol urdi, maydon egalaridan esa Xurshid Qiyosov penaltidan to'p kiritdi, Murat Ermatov o'yinda. Gollar birinchi taymda urildi. Yaxshi futbol ko'rdik. Jamoalarga rahmat aytamiz. Keyingi